Asabı köp rahmet. Emdeki bizdenki leksiyimiz Amerika'da hazır Washington'da ise turbatkan ve siyasi tedqiqatla şug'ullanayotgan elimiz Tahir'ninki leksiyasi, Tahir'nin leksiyasiniki mavzusi Uyg'ur xalq hareketi ve onun icra qilinish usullari haqida. Qani Tahir, sahne sizniki. Assalamu alaikum barliq aziz muqallab qarindoshlar. Imonlarning oldi bilan shu so'zimizni kaynolar uchun ko'p rahmat aytaman. Oldi bilan bizga shu yorug' dunyoda erkin havoda nafaslanishga imkon bergan Allohga rahmat. Undan keyin bizning buyuk tarixdagi saltanatli davlatlarimizning Urug' xalqi, Qarag'anlar xalqi ve Çin'deki Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'nin kuruluşları ve hazır kadar Uygur milli görüşünü bizce yeryüzüp gelgen varlık rehberlerimizge rahmet eylemen. Şundakla bugün bizge şu Amerika'nın ibaret dünyanın en güçlü demokratiyası ve güçlü devleti de bugün de şu söhbetli şifasını yıkılan bu devletin kuruluşları olan George Washington Efendi ve George Washington Üniversitesi'ne köpük rahmet eylemen. Rahmet. Meniki sözlemek olan tema Uygur Xalq Hareketi ve onun icra qilish usullari degan tema. Oldindan bunun da sözlemek olan temalarni ko'rmoq turi Xalq Hareketiga aniqlama. Xalq Hareketining ahamiyati, Xalq Hareketining turi qatorliq bir necha tema bo'ldi. Oldi bilan Xalq Hareketiga bo'lgan aniqlama. Xalq Hareketi ma'lum aniq bo'lgan maqsad muddo uchun xalqning tashkillik yoki tashkilsiz, kollektiv yoki shaxslarda harakat qilinishi umumlashtirilib xalq harakati deb ataldi ekan. Ana tarixda Uyg'ur xalq harakatining misollari nihoyat ko'p bo'lgan. Qumul, Xotan, G'o'ja qatorliq shaharlarimizda yaqin tariximizda Cumhuriyetning qurilish oldi keyinda bo'lgan inqilobning ko'p qismi xalqning şu inqiloblarning zo'rligi, jiddiylik sababdan qo'zg'agan harakatlar xalq harakatiga kirdi. Yaqinda 1990-yillarda diyorimizda qo'zg'algan shu ma'rif bo'lgan alohida qiziqish shu xalqniki ziyolilardan masalan turib qo'zg'agan ma'rif harakatimi shu xalq harakatining bir qismi. 2010-yillarda qo'zg'algan Uyg'urlarniki taraqqiy qilish iqtisod harakati. Bu vaqtda keyingi vaqtimiz bo'lsa to'xtalishimiz mumkin. Bu harakat darajasiga o'tgan, ko'lamlashgan, sistemlashgan bir harakatlar. Biz ishlatgan shu Amerikada Amerika xalq harakati 1960-yillarda erta kemish qarashtirishdan iborat cho'ng qo'zg'algan harakatlar. Bular hammasi konkret misollar. Hamda xalq harakati nima uchun muhim? Xalq harakati agar shunday bir ijtimoiylashgan jamoatlashgan bir harakat bo'lsa, bu nima uchun muhim degan vaqtda navbatdagi Uyg'ur millatining tadrikuz qirg'in qilinish xavf-xatarga duch kelayotgan shunday bir paytda tashkilotlarning umumiy xalqni harakatlantirish ko'lamining cheksiz bo'lishi bu birinchi omil. Undan boshqa xalqning mushu harakatni tashkilotlarsiz shaxs sifatida turib qilishga bo'lgan qiziqligi va bunga bo'lgan intilish darajasi tarixdagi eng yuqori pillaga yetganligimi mushu xalq harakatininki cho'qimga boshlanishning jiddiyligini derak qilgan muhim bir sabab. Endi buningda mushu xalq harakatininki biz degan tunji harakatlanish sababni mushu qirg'inchilik masalasidir. Qirg'inchilikqa tashkilotlar bo'lsin yoki ma'lum bir guruhlar bo'lsin, bularning harakatlanish kuchi va ta'sir doirasi ko'lami umumiy xalqqa tayinishga, ular bilan bir saf turib, butkul umumiy xalqni qatnashtirishga tarixdagi eng yuqori darajada majbur bo'lgan bir payt, bir vaqt. Shuning uchun biz hozir mushu vaqtimizni, dal mushu vaqtning o'zini xalq harakatga o'tadigan, tashkilot shaklida, shaxs shaklida butunlay harakatga o'tadigan bir davr deb qaraymiz.
Endi Uyg'urlarningki erkak qatnash nisbati. Uyg'urlarningki chet elda yashayotgan Uyg'urni taxminan 100 ming atrofida deb faraz qilgan holatda mo'tadil bo'lgan namoyish qilish, iqtisodiy yordam qilish, muxbirlar bilan ko'rishish, xabar tarqatish qatorli to'rt ishni hozir Uyg'urlarda mavjud bo'layotgan umumiy xalq harakatiningki asosiy ifodasi deb qarasak, yashayotgan 100 ming Uyg'urning ichida buningda qatnashayotgan Uyg'urning taxminan soni 5 ming atrofida. Qancha bo'lsa bo'ldi degan gap bu endi. 100 ming Uyg'urning 5 ming Uyg'ursi 5%. Bu 5% umumiy Uyg'urlarniki mo'tadil bo'lgan xalq harakatiga qatnashish. Ya'ni agar bu radikal yoki keskin bo'lgan, cho'qimki o'zgarishga boraman, men jiddiy bir ish qildim degan harakat emas. Bu faqat ixtiyor yo'sinda xabar o'qib qo'yish, andan keyin kishilar bilan muhokama qilish, lekin Uyg'urlar namoyish tashkil qilsa, shunda bir ikkita namoyish qatnashib qo'yish. Bu shu mo'tadil bo'lgan xalq harakatiniki qatnash darajasi. Buni rasmiy o'lcham bo'yicha vaqtida xalq harakatiga kirmaydi. Ya'ni bu ifoda harakati deyildi. Ifoda harakati yoki inkos harakati deyildi. Tushunish harakati deyildi. Harakat shaklga o'tmagan bo'ldi. Endi biz tekshirishimiz asoslangan chog'da to'g'rida ikki oydan ortiq men kuzatishimiz asoslangan chog'da Uyg'urlarning shaxslar haqidagi ma'lum bir shaxsning axloqi, iqtisodiy ahvoli, mijozidagi g'aybatlarga qatnash nisbati Uyg'urlarning 60% bo'lgan. 60%. 60% Uyg'ur kishilar haqida gap qilganda intayin qiziqadi, darhol boshqa ishlarni qo'yib turib anglaydi, shu xabarlarni ko'radi, maqolalarni o'qiydi. Endi Uyg'urlarningki xabarga qiziqish nisbati bo'lsa 40% bo'lgan. Mayli Aknas radiosiniki bo'lsin, yoki Istiqlol to'rini bo'lsin, va yoki mushu Uyg'urlar haqida maqola yozayotgan ingliz tilidagi, Uyg'ur tilidagi, turk tilidagi mushu maqolalar qiziqish bo'lsa, Uyg'urlarning 40%i mushu qiziqib qo'ygan. Taxminan 40%. Lekin uchinchisi Xitoyga qarshi tashviqotda qatnash nisbati. Ya'ni internet to'g'rida Xitoy hukumatining qilayotgan zulmlarini o'zgartgan ismda bo'lsin yoki o'zining bevosita ismida bo'lsin, mushu Xitoy hukumati ma'qul jinoyatlarni o'tkazayotdi degan shu xil qilmishni fosh qilish nisbati Uyg'urlarniki share qilish nisbati, o'rtoqlashish nisbati 3% yetib ekan. Namoyish qatnash nisbati. Bu namoyish qatnash nisbati butun dunyo Uyg'urlariga nisbatan emas, shu davlatdagi Uyg'urlarning sonini nisbatan solishtirma. 4% atrofida qatnashgan. Masalan, 100 Uyg'urning 4i namoyish qatnashgan yoki 1000 Uyg'urning 40i namoyish qatnashgan. Masalan, 2000 Uyg'ur bo'lgan bo'lsa, bir shaharda taxminan 80 atrofida Uyg'ur namoyish qatnashgan. Bu shu davlatdagi qarindoshlarimizni tekshirib eganlar, umumiy post qancha, namoyishga jami 2 yil ichida qancha odam chiqdi, 7-yilning 5-si qancha odam, 5-fevral vaqasida chiqdi, shu tekshirishga asoslangan chog'da Uyg'urlarning namoyish qatnash nisbati 4%. Tashkilot qatnash nisbati 0.16%. Bu eng pasif holatımızın birisi. Ama texmo en tövüncü olsa Uyg'urlarniki muxbirlarga so'zlash nisbati. Ya'ni muxbirlarga so'zlash nisbati Uyg'urlarniki eng tövün. Hozir butun dunyoda 100 ming Uyg'ur bo'lgan bo'lsa, muxbirlar so'zga Uyg'urning soni 20 nafar Uyg'ur. 20 nafar Uyg'ur dunyodagi inglizcha, turkcha, xanzurcha va boshqa o'z yashayotgan davlatlardagi masalan gollandcha va yoki fransuzcha medialar so'zlash nisbati eng tövün olib kelgan. Endi bu xalq harakati hakikaten muhim bo'lsa, xalqni qanday qo'zg'aymiz degan bir savol bor. Kishilar doim so'raydi. Qanday qo'zg'alib bo'ldi? Bu yerda masalaning moyini cho'qim bildirish kerak bo'ldi ekan. Bizning xalqimizga masalaning moyini u bo'lsin qirg'in qilish iborat. Bu qirg'in qilish tushungan vaqtda xalqda bo'lgan harakatga bo'lgan qismini o'tida tushunamiz. Ikkinchisi, har bir Uyg'ur shaxs qo'zg'almay turib, dunyoning harakat qilmayotganini cho'qim bildirish kerak bo'ldi. Har bir Uyg'ur. Dünya sen müdürlemisan, sen inkaz bildirsen, dünyanın sen bilen karı olmaydı. Bu iş çok biliş gerek. Çünkü dünyanın bir vasıta menfaat toplanışı yok biz öyle. Biz için yapılaşının ular kalbisi için karazlar emez. Onun mesuliyeti yok. Fakat insan bir hareket noktasından yardım kullanılır. Onun için olursa her bir Uygur çok hareket bilişi, söz dişi, kozguluş gerek. Bunu biz düşündüğü vakitimizde anındaki tohta bu dünyanın kozgalmasa, dünyanın aylaşmayı diyen durum geçiş gerek. Üçüncüsü, hozirgi erkin hayotning vatanga xalqning mamati va qon ter badilga cho'ng bildirish kerak. Chetda yashayotgan har bir Uyg'ur, bizning har bir kunimiz, har bir vaqtimiz, yashayotgan har bir erkin tirig'imiz
vatandagi Uyg'urning qontar bilan bevosita aloqalar. Biz shu Uyg'urlarning bedeliga chet elda yashayapmiz. Har xil usullarda. Buni cho'qim bilishimiz kerak. Shuni ular uchun so'zlashimiz, shu ular uchun harakat qilishimiz lozim bo'ladi deganga. To'rtinchisi Xitoy hukumatining mengu ishlashga bo'lmaydigan razil hokimiyat ekanligini bildirish kerak. Xitoy hukumatining manfaat to'qinishini, dunyo qarashini, Xitoy millati bilan Xitoy madaniyatining bugungi kommunistik radikal tuzum bilan qanchalik birlashib, faqat Uyg'urlar uchun emas, insoniyat uchun g'oyat zo'r tahdid ekanligini aqliy jihatdan to'g'ri ketish kerak. Aqliy jihatdan to'g'ri vaqtimizda undan keyin bu xil ishonch, umid kelgusida va harakat o'tmasammi, Xitoy hukumati hamon siyosatni yaxshilaydi yoki menga yaxshi qaraydi degan muhim umidni voz kechgan vaqtimiz bilan, chekinish yo'limizni voz kechgan vaqtimiz bilan biz harakat qilishimiz qo'zg'aldi deganga. Beshinchisi, biz baribir hech ish qilmasakmi, faqat Uyg'ur bolalarimiz uchun yo'qotish obyektivimizni bildirish kerak. Biz mayli kim bo'laylik, nerede harakat qilaylik, harakat qilmaylik, Xitoy hukumati har bir Uyg'urning dushman deb atadi. Chet elda bo'lganlik uchun, erkin dunyoda yashayotganlik uchun, o'xshamagan mediada bo'lganlik uchun. Bu 5 nuqta aqliy jihatli nuqta. Bir hissiyat jihatli nuqtani qo'shib qo'yiladi. U bo'lsa-mu Uyg'ur millatining hakikaten biz yaşayotgan shu yer sharida yaşayotgan insonlar ichida eng suyumli, eng madaniyatli, insoniyat ichida qadrlash tegishli eng ko'p narsa bo'lgan bir millat ekanligini bildirib qo'ymoqchi. Uyg'ur millatining madaniyat jihatda, insonparvarlik jihatda, hayotni qadrlash jihatda, hayotning turli sohalarida tarixda bo'lsin, o'tmishda bo'lsin, hatto bugunga qadar bo'lsin, Uyg'ur xalqining insonlar zo'qlanadigan, suyunadigan bir boyliqni, moddiy va ma'naviy boyliqning borligini cho'qim bildirish kerak bo'ldi. Buni bizning tadqiqotchilarimiz Uyg'ur millatining boshqa millatlardan farq qilgan alohidligini cho'qim statistika bo'yicha, faktlar bo'yicha bildirish kerak. Bu folklorshunosning vazifasi. Endi xalq harakatining usullari. Navbatda dunyoda 500 dan ortiq yerlik xalq harakati nomida atalgan tashkilotlar va harakatlar bor ekan. Butun dunyo bo'ylab dunyoda 500 dan ortiq popular movement, populist movement qatorliq bor ekan. Bular nurg'un tashkilotlar, nurg'un davlatlarning qurilishi hatto xalqning bevosita qo'zg'alishi bilan munosib tashkilotlar emas yoki ma'lum bir rahbariy kuchni emas, umumiy xalqning bevosita qatnashi bilan. Bugungi bizni kontrol qilayotgan Xitoy kommunist hokimiyatiniki mavjudligimi umumiy xalqning qo'llashiga erishgan vaqtida xalqni oldiganlik uchun, xalqga yolg'on va'dalar qilganlik uchun o'zining ilgirki hokimiyatni ag'dirib tashlagan vaqtida hozir holatni necha yaxshi turmush qilishlikni va'da qilganlik uchun xalqni qo'llagan. Bu xil misollar nayt ko'p. Xalq qo'llamasa har qanday hokimiyat borlik kimga uchun siyosatchilarning hammasi xalqning manfaatini, xalqning ideyasini asos qilgan. Endi xalq harakatining ikki cho'ng turi bor ekan. Bunda xalq harakati, ikkinchisi xalq siyosiy harakati. Bugungi suhbatimizda xalq harakatiga to'xtalmaymiz. Bunda masalan milliy kimlik, madaniyat, san'at markazlari qurilishi, ma'rif universitetlarning qurilishi, iqtisod, shirkatlarning qurilishi, bu bizniki o'zimizda erkin nazarda qo'yib turib, nurg'un sohalarga boshqa xizmatchilar o'tirib muzokara qilgan vaqtimiz. Ammo bizning bugungi navbatdagi qirg'inchilik masalasiga taqobil tug'iladigan eng yadroliq, jiddiy, aqdigan usullarimiz qaysi degan tema bizniki bugungi temamiz muhim tema. Endi Uyg'ur xalq siyosiy harakatida bir qancha amalga oshiriladigan bir qancha temalar bor ekan. Navbatda biz Uyg'urlar Xitoy hukumati bilan ilib boralaydigan birdan-bir urush axborot urushi. Bu bizning xalq harakatining birinchi turi axborot harakati. Bu qanday degan chog'da navbatda biz taqobil turadigan yoki bevosita uchrashadigan holatda emas. Biz faqat xalqaro medialarda uchrashamiz Xitoy hukumati bilan. Washington Post gazeti, New York Post gazeti, CNN qator medialarning hammasi bu biz uchun bir foydali holat turibdi. Chunki ular masalalarni obyektiv, real, fakt holda Uyg'urlar yolg'iz emas. Bo'layotgan ishni aynan yozilgan, xalqaro o'lchamdagi to'shilgan tekshirishli axborot vositalari. Bularning tekshirishlari navbatdagi vaziyatni, Xitoy hukumatining insoniyatga qarshi jinoyatini fakt bo'yicha bir-birlab fosh qildi. Bu foshqalikka xalqaro sahnada Uyg'urlarning mediada, hech bo'lmasa axborot sohasida Xitoylarni yengadigan bir sohasida isbotlab berdi. Nima uchun biz Xitoy hukumatining xalqaro sahnada bugungi bir sorunni o'tira olamiz? Onun bir sababi chunki biz
media orqali o'zimizning dardimizni dunyoga anlatdik. Professorlarimiz, tadqiqotchilarimiz, Uyg'urshunoslar hammasi shuni ilmiy va akademik usulda o'tirib, xotirlab, sanskritlar bilan, sonliq ma'lumotlar bilan dunyoga oshkorladi. Mana bu bizning da'voyimizning eng nupuzli kuchli bir asosi. Agar shu faktlar axborot vosita bo'lmagan bo'lsa, biz bugungi kunda jamoatchilikka o'zimizning haq yo'lda kelganimizni bildirolmaymiz. Hamda mushta bir axborot kuchi bo'lgan asosida bizning ijtimoiy tarmoqlarda roli nihoyat cheksiz. Hozir 100 ming Uyg'urniki har birisinikida taxminan 30 hisoblab 2 ming odam bor Facebookda deyli. Necha odam bo'ldi? 200 ming odam bo'ldi. 2 million odam bo'ldi. Ha? 100 ming Uyg'urnikida 2 ming odam bo'lsa, 2 million odam bo'lsa, 2 million odam bo'ldi. Tushunarmi? Buning ichida yerliklar bor, xizmatdoshlari bor, Uyg'urlar boshqa millatlar bor. 2 million odam bor. 2 million odam bizni qo'llaydigan akagil bo'ldi. Nima bilan desa, tashviqot bilan. Biz faqat salqatgan faqat bir narsa bor. O'sini iddia. Iddia nereden keldi? Sözden keldi. Söz gapdan keldi. İddia ve söz ve bu iddialar butkul insonning qalbisini, harakatini almashtiradigan eng kuchli qurol. Agar iddia bo'lmasa, so'z bo'lmasa, insonlar kimga ergashishni, kimni qo'llashni, nima qilishni bilmaydi. Har qanday harakat yetib berish uchun cho'qi iddia bo'lishi kerak. Iddia dal bizning qo'limizdagi yalfon. Har birimizning qo'liga bir yalfon, bir pulmot, bir tanka, bir ayiqlarni tam. Chunki biz dunyoda axborot vositalari orqali qo'limizdagi yalfon orqali ikki ishni qila olamiz. Birisi to'g'ri xatoni bilinmayotgan bir odamni bizni qo'llaydigan do'st aylantirib olamiz. Bu bir Uyg'urni yoki yerim Uyg'urni ko'paytirgan tan. Bizni qo'llaydigan Uyg'urning da'vosi qo'shilgan bir odam qo'shilsa, Uyg'ur uchun kurash qilgan, Uyg'ur uchun gap qilgan haqqoniyatimiz borlik qiladi. Agar Uyg'urga qarshi Uyg'urning manfaatiga ziyonli ish qilgan bir Xitoy yoki Xitoyning yordamchilari bo'lgan bo'lsa, u biz yozgan mazmunni, biz ko'rsatgan faktni o'qigandan keyin u dushmanlikni voz kechadi. Demak, dushmandan biz dushmandan birini urib, o'ldirib emas, aql bilan faktni yo'qotgan bo'lamiz. Demak, medianing kuchi bugungi dunyoda axborot sohasida eng zo'r. Biz bunga eng sal qaravatimiz. Endi bugungi dunyoda hayotimizda Uyg'urlarga oid siyosiy o'rnatishgan Uyg'urlarning soni taxminan 1000 atrofida bo'lgan bo'lib, bu nurg'un Uyg'urlarning haqiqiy yo'lini tunishtirgan tashviqot materiallarini topolmaydi ekan nurg'unlar. Faqat boshqalar chiqarib o'rtaklashadi, lekin Uyg'ur millati kim bu? Uning tarixi qanday? Uyg'ur millati terrorchimi emasmi? Uyg'ur millati madaniy millatmi emasmi? Uyg'ur millatiniki xarakteri qanday? Dunyoning boshqa millatlardan qanday farq qiladigan nurg'un jihatlarni aytgan chog'da boshqa millatniki zo'r kamchilik, bizning kamchiligimiz shular uchun tashviqot qiladigan sistemalar oddiy kerak bo'lgan tashviq materialini tayyorlab beramiz. Bu ziyolilarning eng muhim tashkilotlarniki eng cho'ng mas'uliyati. Agar qo'limizda butun Uyg'urlar taqdirlaydigan hamma tillar material bo'lgan bo'lsa, har bir Uyg'ur o'rtoqlashtirgan bo'lsa, nurg'un qo'llovchilarimiz bizga ergashadi. Endi xalqaro media bilan so'zlashish. Men bayotimda o'tdim. Amerikaning 3-navbatlik prezidenti Thomas Jefferson bunday so'zni qilgan. Agar menga New York Times vaqtingiz bilan Amerika armiyasining ikkisidan birini tanlatsa, men shubsizki New York vaqtisini tanlayman degan. Chunki Amerika armiyasini olsam, faqat askarlar bilan urush qilsin. Ammo New York vaqtisi bilan urush qilsam, butkul Amerika xalqi bilan urush qilsin. Butkul dunyo sandrab turib, sizning qo'shiniga ergashadi degan. Bizning qo'limizda media bo'lsa, kishilarga nima deyishni, qanday tushuntirishni, nima deb tushuntirishni bilamiz. Bizning do'stimiz ko'p edi, dushmanimiz ixmos edi. Shunga biz Uyg'ur xalq tashviqot armiyasi qurish xizmatini shu tashkilotlarga, anikin shu ziyolilarga tavsiya qilamiz. Vaqt qisqacha men darhol qisqacha tugatay. Yana xalq harakatining boshqa shakllarida ham yolg'izlik, norozilik, Abdurahimjon degan do'stimiz Gollandiyada buniki nurg'un o'rnaklarini qilib yaxshi natijalardi. Undan keyin har bir Uyg'urniki tanishtirish, o'zini atrofida Uyg'urlarga bir kunda ikki Uyg'urga ikkichalik tanishtirma degan vaziyat bilan bir kunda bir Uyg'ur ikkichalik o'zini tanishtirgan bo'lsa, bir yilda 700 odam tanishtirdi. Buning ahamiyati zo'r. Shunisi
kurumda şəxsdən əziyyət qilishmasa, şəxslər deganimiz Xitoy hökumətininki Uyg'urlarga qarshi zo'ravonlik qilayotgan şəxslərni arz qilishni ko'rsatdi. Beşincisi parlament a'zolari xat yozish. Bir qism Amerika siyosatchilari ular ko'rsatgan maslahatlarda Amerikada yashayotgan barliq Uyg'urlar o'z turayotgan shtatning parlament a'zolariga xat yozish, navbatdagi Uyg'urlardagi qonun ma'qul tutish va yoki boshqa tadbirlar uchun eng yaxshi tadbirlar ko'rsatgan ayollar bor. Eng muhimi bugungi shu ziyoratlar anjumani uchun bizning yaxshi sovg'imiz deb o'ylaymiz. Biz shu heyetler münazarasını şunu düştük. Bahalaş nazaret sistemisi berpa qilish. Bütkül teşkilatlar üçün, bütkül erkekçiler üçün, xalq omması üçün bahalaş nazaret sistemisi. Bu meniki bugünkü temamdaki en mühim yadrolu kısmı. Yani adil, ilmi, to'g'ri, kentlik bo'lgan usullar orqali yil beshida oldi bilan birinchi qilg'ashimiz yil beshida bütkül Uyg'urlarniki navbat duch kelayotgan agenda, kun tartib nima? Biz qanday masala duch keldik? En ciddisi nima? Şu meseleyi anlatılır. Mesela bu yıl 2019 yılı 20 mesele var, ya ki 5 mesele var, ya ki 2 mesele var. Yani birincisi devamlı lager taktiş. Eğer olsa, anda olsa lager taktişte falan teşkilat kandaklıdır, falan teşkilat kandaklıdır. Bütün umumisinde ilmi boğan, adil boğan, bahalı boğan ölçemlerle halkı bu teşkilatlarındaki hizmetini bahalaş, düşünüş, nazaret kılış, hukukunu veriş. Halk bu çağda ziyarlarındaki şu teşkilatlarındaki hizmetini dokulat arkalı teşkilatlara olan işentisini, hürmetini, qo'llashini tıxmi aşırılar deb o'ylaymiz. Ta'kid berish va tanqidlash sistemasi. Har bir Uyg'urning, har bir xalqning xuddi o'zi siyosiy bo'g'iniga o'xshash, o'zining erkak bo'g'iniga o'xshash, o'zining inqilobchi xalqiga o'xshash, shu shirkatlar, shu tashkilotlarga ta'kid berish va tanqid qilish huquqi bo'ladi. Biz bu haqida yaxshi bir konkret model loyiha chiqarib beramiz. Undan keyin jazolash va mukofotlash sistemasi. Bu şu bağış ceza sistemisindeki yadrolu kısmı, bunun da cazalaş ve mukaffatlaş bulunmasa, Uygurların öz-özgü ilham veriş, öz-özgü kozgaç sistemisi bulunmasa, bizim faaliyetlerimizde yanılan icadılık, hareket, özgürlük az buluşu mümkün. Şunun bilen benimki söylediğim sözüm tügüde, Allah dayananlar için köpten köp rahmet. Rahmet, Hayırcan. Ma'lum bizning kayfiyatimiz tuyuqsizda ipdan shuqa ko'tarilib ketdi. Buning uchun ham azroq bir 10 minut so'rmasa bo'lmaydida. 10 minut tanaffus soat 11dan 10 minutga 10 minutga kamlikdan qaytib kelsak o'shaga qolgan qismi davom etadi. 3 leksiya bor. Ko'rish kerak.